Equinix avtomobilidan olmoqchi bo'lgan obunachilarimizga oq rangdagi Equinix avtomobili 2020-2021 yil ishlab chiqarilgan ekan avtomobil. Ana ichki holatini ko'ramiz. Skop hajmliklarda polnosti komfort mashin. 41 km yo'l bosgan ekan avtomobil. Probeglarini ko'rsatib o'tdi. Motor qismlarini ochamiz. Bari o'zimiz ochdi. Qismini ko'rsak. Equinix oppoq rangdagi turbo. Aka bu polni sumka bo'lganmi nimada? Sumka bo'lganmi nimada? Polni sumka. Narxini qancha deb? 4000. 35000. Variant barter. Barterga kelsa bo'ladi. Barterga kelsa bo'lar ekan 35000 so'rayaptilar. Equinix. Captiva avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Captiva qop-qora rangdagi 2018 dedizmi aka? 18-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Nexon bo'lmoqlar. Uzun zavodskoy diskalari. Mana ichki holatlari mashinani. 44000 km yo'l bosgan ekan. Ko'rsak. Shu holatdagi Captiva. Motor qismlari. Avtokreditga barterga kelsa bo'lar ekan. 25000 so'rayaptilar narxini. Captiva. Malibu avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Malibu 3-chi pozitsiyadan aka. Yil nechi buni? 12. Metalla qo'yilgan. 4 balon yangi metalla qo'yilgan 107000 km yo'l bosgan ekan mashina. Holati. Otta balonlari yangi. GoPro degan balonlar. Gaz ham o'rnatilgan ekan-a? 4-chi pokoleniya. Metan 4-chi pokoleniya gaz bilan birga. Aki kraskasi bormi buni? Yo'q, keling, kosi bor, pinolari. Qayerga bor? Shu taraf. Yo'q, u taraf. Bu tarafda krilchasida pitnasi bor deb o'tdilar. Hozir ko'ramiz. Buni ham. Orqasiga kelsak, tayyor metani. Turibdi. Zapaska balonlari joyida. Aka, bu zapaska balonlarni o'zlaringiz qo'yganmisizlar nimada? Vaqtinchalik. O'zlaringiz qo'yganmisizlar nima? Buni narxini qancha deyapti sizga? 15000. 15000. Kam bor? Bor. Variant barter? Bor. Variantga qanchasini oldindan berish kerak aka? Yarmini bersanglar bo'ladi. Yarmini bersa bo'ladi. Shu krilchasida dedingiz-a?
Şükür. Oldu. Variant yan bo'ladi deyaptilar. Mali bu. Captiva avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Captiva chokko rangda 2014-yil ishlab chiqarilgan avtomobil, kapajomniklarda chuqurlar qilingan. Bul. Qolasizmi? 14 ekan. Chorda. Ha. Aka bu qancha yurgan? 60 ta. Kraskasi? 14 ta zangilini. 15. 15 mi? 15. 15-yil ishlab chiqarilgan. Holatda yangi konfosoris bo'lganlar. Orqa qismlarni ko'ramiz. Buning narxini qancha deyapsiz aka? 18 ming. Kam bor, ha? Bor. Tonirovkalarga? Ruxsat bor. Ruxsat bor. Tonirovkalarga ham ruxsat bor deyaptilar. Motor qismlari. 3 litrdagi motor avion. Aka, variant barter bo'ladimi? Bo'ladi. Avtokredit bo'ladi. Variantga oldindan qanchasini berish kerak aka? 7000-8000 bo'lsa bo'ladi. 7000-8000 pullaringiz bo'lsa ham bo'ladi, variantga kelishda deyaptilar, uni ko'ringlar. Captiva. Malibu avtomobilidan so'raganlarga Malibu belli jemchuk rangda 2014-yil ishlab chiqarilgan avtomobil. Mana ichki holatlari avtokreditga bo'la ekan. 50000, 56000 km yo'l bosgan ekan mexanik korobka. Ishlab turgan tronklari ham. Akam buni kraskasi qanday? Radnoy kraskasi. Yo'g'a, o'zingiz ko'rsatsizlar. Zapas qurilmalar joyida turibdi-ni. Bu narxini qancha deyapsiz? Buni narxi 15.5. 15.5. Avtokreditga ham taqlab berasizlar chiroyli qilib. Bu qanchalar atrofida bo'ladi? 5000 lar atrofiga bo'ladimi nima? Avtokreditga. 30%. 5000 lar atrofida avtokreditga bo'ladi. 14000. Ko'ringlar. 14. 2014 avtokredit. 10 tayyor ana. Mana shuna. 56000 yurgan. 93000 ta o'zini radnoy halol yurgan. Malibu avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Malibu 2012-yil ishlab chiqarilgan ekan. Ana, birinchi pozitsiyadan. Yo, qayta funksiyalari ishlab o'tiribdi. 94000 km yo'l bosgan ekan mashina. Mexanika korobka. Balonlari ham yaxshi holatda. Charon qo'llanadi. Tayyor metan gaz baloni bor ekan. Qaraymiz, zapaska balonlari joyida turibdi mashina. Salon rangdagi Malibu. Aka, kraskasi qanday uni? Toza. Kraskasini toza deyaptilar. Turtinchi farqlanib metan.
Qancha deb o'tsa-ki narxini? 12000. 12000. Kam bora? Kam bor. Variantga qanday bo'ladi? Bo'ladi, savdosi bu. Kelishsa bo'ladimi variantga? Telefon qilsinlar bo'ladi. Bo'ladi, kelishsa deyaptilar, ana ko'ringlar. Mana bu. Captiva avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Captiva qop-qora rangdagi 2018-yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomobil. Aka, buni probeg qancha? So'raymiz. Captiva 4. Motor qismlarini ochib ko'ramiz mashinani. Charm qovo mexanizmlar o'rnatilgan yangi. Tonirovkalariga ruxsati bor ekan. Obunachilarimiz Captiva 2.4 motor avion konditsionerlari kilometr yo'l bosgan ekan avtomobil. $24,500 narxini so'rayotgan ekanlar. Mana Captiva qora rangdagi. Gentra avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Jackie 2 rangdagi Gentra avtomobili 3-chi poyezdi avtomat korpusidan ikki holatlar avtomobili. Aka, bu qancha yurgan kilometri? 420 kilometr. Yangi Gentra. Bu shof spravka? Chekki 2-3 bezda avtomat korobka, o'zining zavodskoy balon diska. Arqasiga kesaver, sumkalari turibdi, damkrat qilichlari ana. Damkrat qilichlari. Diska balonlari joyida turibdi mashinani. Aka, bu qaysi oy chiqqan? Fevral. 22 fevral. 2021. Ha, motor qismlari mashinani. Hali yangi mashina. Bu Optimum Plus variantida, na? Bu narxini qancha deb so'rasak? 15000. 15000. Kam bormi? Bilmayotib beramiz. Variant barter avtokredit. Naqd pulmi? Naqd pulga so'rayaptilar. 15000, yana kelishtirib beraman deydilar. Gentra 3-chi poyezddan. Bitta shu stavka bor ekan.